Zenix, do'stlar, sizlarda ham akkauntinglarda olmosinglar yo'qmi? Buni to'g'irlash vaqti keldi, jigarlar. Sizlarga ham almos kerak bo'lsa, bemalol Zenix almosga yozishinglar mumkin. Narxlar judayam arzon va judayam qulay. Zenix almos servisi judayam yaxshi. Hozir sizlarga qanaqa qilib kirishni ko'rsatib qo'yaman. Buning uchun Free Fire'dan chiqib Telegramga kirasizlar va Telegramda hozir Telegramga kirib olsamda, Telegramga qidiruvga kuchukcha Zenix FF deb yozasizlar va mana bu kanal chiqib keladi. Narxlar ko'rishinglar mumkin, judayam arzon va judayam qulay. Kirishinglar mumkin, bemalol olishinglar mumkin. Bugun 22-fevral kuni kirsanglar, bugun sizlarga judayam arzon qilib beraman, do'stlar. Keyin oylik voucherni ko'rib turibsizlar, bor yo'g'i 100 ming so'm, 2600 almaz degani. Agar bugun 22-fevral kuni olsanglar, buni narxini bor yo'g'i 85 ming so'm qilib beraman. Bu judayam qulay. Shunchaki Zenix almozga shunday kirasizlarda, assalomu alaykum, manga almaz kerak deb yozasizlar va сразу ответ keladi, do'stlar. Bu shaxsan o'zimga tegishli mumkin. Zenix almaz servisi eng ishonchli va tezkor servis hisob olasizlar, do'stlar. Bemalol.